Azat Nazar, men Sarvar Usmon. 25 iyun kuni mening konstitutsiyam uz saytida O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasiga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi konstitutsiyaviy qonun loyihasi e'lon qilindi. Oldinroq xabar berilganidek, qonun loyihadagi ko'rinishida qabul qilinsa, joriy konstitutsiyadagi 128 ta moddaning yarmi, 66 tasiga o'zgartish kiritiladi va bir necha yangi modda qo'shiladi. Qonun loyihasini o'qish jarayonida paydo bo'lgan savollarni siyosatshunos Kamoliddin Rabbimovga bermoqchiman bugun. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kamoliddin, shu kunda jamiyatda konstitutsiya islohotidan ko'zlangan asosiy maqsad shu paytgacha konstitutsiyada belgilab qo'yilgan 2 muddat saylanish huquqidan foydalanib bo'lgan prezidentning saylanishi uchun yo'l ochish degan qarash kuchli va buni ijtimoiy tarmoqlarda bildirilayotgan fikrlardan ham bilish mumkin. Bunday fikrning urtishiga Oliy Majlis Senati raisining birinchi o'rinbosari Sodiq Safoyevning intervyusi ham asos bo'lib berdi. Ochiqchasiga buni aytaylik, konstitutsiya, yangi konstitutsiya qabul qilinsa, u albatta barcha fuqarolar uchun, shu jumladan bugungi prezidentimiz uchun ham bu yangi konstitutsiya bo'yicha bir saylovlarda ishtirok etishga imkoniyati yaratib beradi. Biroq konstitutsiyadagi 128 ta moddaning yarmi, 66 tasiga o'zgartirish kiritilayotgan va yana bir necha yangi modda qo'shilayotgan ekan, maqsad Shavkat Mirziyoyevning yana saylanishiga imkoniyati yaratishdan tashqari boshqa prinsipial o'zgarishlar ham bordir. Bormi o'shanday prinsipial o'zgarish? Bo'lsa uni aytsangiz Kamoliddin, bir nechta bo'lsa sanasangiz, tahliliga keyin o'tamiz. Xo'p, aslida men konstitutsion islohotlardan ancha keng ko'lamdagi butun bir konstitutsiyaning qaytadan yozilishini kutgan edim. Chunki dunyo konstitutsionalizmining tajribasi nihoyatda boy. 92 yilda qabul qilingan O'zbekiston konstitutsiyasida birinchidan qadriyatlarning urg'ulanishi uni mexanizmga aylantirish darajasi nihoyatda past edi. Bu birinchi bo'lim. Ikkinchi qism deyish mumkin. Unda hokimiyatlar bo'linishi juda ham qo'pol buzilgan edi aslida. Ya'ni ijroiya hokimiyatdan ham ko'ra o'sha prezidentlik instituti nihoyatda kuchaytirilgan edi. Va men umid qilgan edimki, mana bu konstitutsiyada, ya'ni konstitutsion tahrirda mana shu hokimiyatlar bo'linishi va bir-birini tegib turish darajasi yuqoriroq bo'ladi deb umid qilgan edim. Lekin hozircha bu narsaga tegilmayapti. Yana men kutgan narsalardan bittasi bu hokimlarning saylanishi masalasi edi. Buni jiddiy kutgandim. Butun O'zbekiston jamiyati jiddiygina kutgan edi. Sababi O'zbekiston mana keyingi 4 yil 5 yilda ko'p marta aytildi hokimlarning saylanishi borasida. Unga men tasavvur qilaman. Buning uchun juda ham katta institutlar va juda ham katta ekspertlar guruhlari ishlashi kerak. Chunki bitta hokim, ya'ni tuman hokimining aytaylik saylanishi butun bir boshqaruv modelini o'zgartirib yuboradi. Ya'ni saylangan tuman hokimi bilan viloyat tayinlangan viloyat hokimi agar tayinlansa, ularning munosabati qanday bo'ladi? Butun O'zbekiston bo'yicha 250 dan ortiq tuman bo'ladigan bo'lsa, davlatning ehtiyojlari, davlat bilan markaziy hokimiyat bilan munosabatlari qanday bo'ladi? Vazirlar mahkamasi bilan, davlatning planlari bilan, davlatning siyosatini amalga oshirilishi, ya'ni yuzlab savollar paydo bo'ladi. Xuddi soatning bittagina elementi o'zgarsa, butun bir boshqa soatning elementlari o'zgargandigi kabi. Endi shuning uchun konstitutsiyada bu narsani kiritish mumkin edi, lekin yillar davomida, aytaylik, keyingi 2 yil, 3 yilda uning mexanizmlari batafsil ishlab chiqilishi mumkin edi. Kamoliddin, qarangda, siz kutuvlaringizni aytdingiz, kutgan ishlaringizni, lekin ular bo'lmayotganini aytyapsiz. Bu masalaga keling, alohida to'xtalaylik. Men sizdan so'raganim, hozir mavjud loyihada prinsipial jihati bormi, yo'qmi? Shuni so'radim men sizdan. Yo'q, albatta o'zgarishlar bor. Jiddiy o'zgarishlar bor. Masalan, inson huquqlari, aytaylik, habeas corpus yoki Amerika Qo'shma Shtatlaridagi kabi
har bitta inson agar u davlat tomonidan, ya'ni militsiya tomonidan qo'lga olinadigan bo'lsa, ya'ni har qanday kuch ishlatar tizimidan qo'lga olinadigan bo'lsa, uning huquqlari, haq huquqlari eslanishi, eslatilishi va shunga o'xshagan ko'plab elementlar mavjud. Va o'ylaymanki, bu islohotlarning pirovard maqsadlaridan bittasi bu O'zbekiston millati, davlatining, ya'ni butun bir O'zbekiston xalqining tarixiy jipsligini mustahkamlash ham mavjud. Ya'ni mana shunday qadamlar tashlanyapti. Endi Kamoliddin, men hozir mana prinsipial jihatlarini sanab o'tdik, sanab o'ting dedim. Undan ortiqcha ish qilishga hozir vaqtimiz ham yetmaydi. 66 ta moddani hammasini tahlil qilishning iloji yo'q. Oldinroq aytdingiz kutuvlaringiz. Masalan, o'sha prezident lavozimini ta'rifi yoki hokimlar saylovi. Prezident, masalan, ko'pgina davlatlarda ijroiya hokimiyat rahbari. O'zbekistonda esa hokimiyat butoqlarini muvofiqlashtiruvchi institut. U oqsoqol. Hammani ustidan, parlament ustidan, hukumat ustidan, sud hokimiyati ustidan. Mana shunga shunga o'zgartirish kiritilarmikin deb, masalan, shaxsan men ham kutgan edim, yana o'sha bo'yicha qolyapti. Bu nima, nega shunday? Yoki siz hozirgina o'zingiz aytganingiz hokimlar saylovi nega bu jihatlar o'zgarmayapti? Bilasizmi, O'ktam aka, mening nazarimda konstitutsiya umuman O'zbekiston oliy hokimiyati koridorida inersiya juda ham kuchli. Ya'ni eski o'sha ehtiyotkorlik, ya'ni birinchi ma'muriyat davrida shakllangan, aytaylik, bu tashabbusni olib chiqadigan bo'lsak, masalan, biz prezidentga ishonchsizlik bildirgan bo'lamiz degan qarash siyosiy madaniyat juda ham kuchli deb o'ylayman. Buni ko'pgina ekspertlar bilan gaplashib turibman Toshkentda, ularda ham xuddi shunday fikr. Masalan, O'zbekiston dunyoda davlatlarning 200 ga yaqin davlat bor. Ularning yarmidan ko'pida prezidentlik boshqaruvi. Aytaylik, mutlaq ko'pida. Mana shularning mutlaq hammasida impeachment instituti bor. Lekin keyingi 5 yilda, 10 yilda qaysi prezident impeachment bo'ldi? Ya'ni bu faqatgina juda ham qaltis, juda ham prezident tomonidan vaziyat qo'pol buzilgandagina siyosiy elita birlashib uni ishdan ketkazish uchun qo'llanadigan bir vosita. Amerika tarixida faqatgina 4 ta prezidentga nisbatan impeachment qo'llanilgan, o'yam oxirgacha bormagan biror marta. Endi shu narsani formal kiritib qo'yish kerak edi. Masalan, da bittagina element aytaman. Lekin hozircha o'sha masalada ham ehtiyotkorlik. Yo, endi Kamoliddinda impeachment masalasi juda go'zal eshitiladi, lekin mexanizmi juda og'ir. Men aytgan shaklga prezident, O'zbekiston Respublikasi prezidenti ijroiya hokimiyati rahbari degan shaklga olib kelib qo'yish, oqsoqollik darajasidan biroz tushirish nahotki iloji yo'q. Yo'q, bilasizmi, O'ktam aka, qarang, dunyoda prezidentlik institutlari, mana Amerikada ham xuddi shunday, Amerikada ham prezident faqat ijroiya hokimiyatining, u ijroiya hokimiyatining ham boshlig'i, ya'ni bosh vazir va ayni paytda davlat rahbari, masalan, oliy sud birorta 9 ta a'zosi bor, ulardan birortasi vafot etadigan bo'lsa, bu prezidentning vakolatiga kiradi nomzod ko'rsatish. Ya'ni qolgan hokimiyatning shakllanishida prezident u yoki bu shaklda ishtirok etadi. Amerikada ham, Fransiyada ham shunday. Ya'ni O'zbekistonda ham prezident bu davlat rahbari, bosh vazir emas, ijroiya hokimiyat. Lekin davlat rahbarini ham ma'lum bir mexanizmlar orqali tegib turish vositalari bo'lishi kerak. Ya'ni prezidentning ma'lum bir vakolatlari hozir pasayyapti. Masalan, aytaylik, o'sha hisob-kitob palatasini rahbarligini, masalan, senat tayinlaydigan bo'lyapti. Aksil korrupsiya, masalan, agentligini. Xuddi shunday, lekin prezidentni tegib turuvchi bu aynan hozirgi ikkinchi ma'muriyatga, ikkinchi prezidentga qaratilgan deb ko'rish kerak emas siyosiy madaniyat. Lekin bizning siyosiy madaniyatimiz mana shunday qo'pol talqin qilyapti-da aslida. Sizni savolingizga keladigan bo'lsak, albatta prezidentning ma'lum bir vakolatlarini boshqa bir hokimiyat tarmoqlariga olib berilsa, prezidentning gardaniga tushadigan tarixiy bir og'ir yuk, masalan,
o biraz pasaygan bula. Mesela 2000 yo endi shu narsani qarang-da, shu narsani prezident o'zi ham aytdi, o'sha prezident vakolatlarini bir qismi nimaga parlamentga o'tkaziladi dedi, lekin amalda buni teskarisini ko'ryapmiz. Mana qonun loyihasida bir tanishgansiz albatta, uni teskarisi bo'layotgan deydi. Tashqi masalan, tashqi siyosatni belgilashda. Yo'q, qarang, to'xtam aka. Oldindan xavfsizlik va tashqi siyosat to'laqonli prezidentning vakolatida edi, faqatgina maslahatlashuv darajasi u yoki bu shaklda o'zgarayotgan bo'lishi mumkin. Ya'ni bu yerda konseptual jiddiy o'zgarish bo'layotgani yo'q va prezidentning aytaylik, vakolatlari tushayotgani yo'q. Oldindan tushdi bu sohada. Oldindan xavfsizlik va tashqi siyosat to'laqonli prezidentning vakolatidagi, prezidentning nazoratidagi sektorlar hisoblanadi. Keling endi ba'zi moddalar muhokamasiga o'taylik. O'zgartirishlar konstitutsiyaning birinchi moddasidan oq boshlanishi loyihadan ko'rinib turibdi. Amaldagi konstitutsiyaning birinchi moddasi bunday. Birinchi modda: O'zbekiston suveren demokratik respublika. Davlatning O'zbekiston Respublikasi va O'zbekiston degan nomlari bir ma'noni anglatadi. Mana bu esa yangi taklif qilinayotgan variant. Birinchi modda: O'zbekiston suveren respublika, huquqiy, ijtimoiy, dunyoviy demokratik davlat. Davlatning O'zbekiston Respublikasi va O'zbekiston degan nomlari bir ma'noni anglatadi. Bu ikki jumlali gapning ikkinchi jumlasiga e'tibor bermaymiz, birinchi jumlada qolamiz. Demak, meni nazarimda demokratik degan sifat keng qamrovli tushuncha edi va o'sha yetarli edi hozirgi amaldagi konstitutsiyada. Biroq bu so'z yoniga huquqiy, ijtimoiy, dunyoviy degan so'zlar ham qo'shilyapti. Bunga qanday zarurat bor edi? Bilasizmi, davlat o'ziga qarang, huquqiyni qo'shilishini men faqatgina qo'llab-quvvatlayman. Dunyoviy deganini ham qo'llab-quvvatlayman, chunki dunyoviylikni urg'ulash va uni xalqaro standartda tushunishimiz kerak. Ya'ni O'zbekiston jamiyati, ayniqsa dindorlik darajasi yuqori bo'lgan aholi qatlami buni salbiy tushunish kerak emas. Ya'ni davlat bu dinga qarshi kurashadigan bir tabiatdagi hukumat, hokimiyat deb ko'rish kerak emas. Davlat din va dunyoviylik, ya'ni vijdoniy masalalarda, diniy masalalarda imkon qadar insonlarga, jamiyatga bir tomondan erkinlik beradi, ikkinchi tomondan hammaning qonun oldida tengligini ta'minlaydi va uchinchi tomondan hokimiyatning o'zi, ma'muriyatning o'zi mana bu masalalarda neytral turadi degan bir pozitsiyani anglatadi xalqaro huquqda. Endi ijtimoiy degan mas'uliyatni olyapti. Meni buni agar O'zbekiston jamiyati tushunadigan bo'lsa, bu katta yutuq aslida. Sababi mana g'arbiy Yevropada bir qancha farovon davlatlar bor. Bular ijtimoiy davlatlar. Bu aytaylik Germaniya, Shvetsiya, Norvegiya, ya'ni o'sha shimoliy davlatlar, Fransiya, ya'ni bir tomondan milliy boylik yaratiladi va u insonlarning ehtiyojiga qarab kambag'allikni qisqartirish, qashshoqlikni butunlay yo'q qilishga qaratilgan soliq va ijtimoiy taqsimot tizimi bo'ladi, ijtimoiy himoya tizimi bo'ladi degan. Odatda buni qilish oson ish emas, lekin buni qilish kerak O'zbekiston. Chunki O'zbekiston demografik juda ham tez o'sayotgan davlat. Agar bizda aytaylik, misol uchun Pokiston yoki Misrga o'xshagan kambag'al va qashshoq qatlam kengayib ketadigan bo'lsa, uni o'sha kambag'al va qashshoqlikdan olib chiqish aytaylik ma'lum bir 10 yilliklardagi davlat imkoniyati bo'lmaydi. Hozir imkoniyat bor shunga. Lekin bu ishni qilish uchun bizga juda ham kuchli siyosiy partiyalar kerak. Ijtimoiy, ya'ni sotsial demokratik partiyalar. Nomi bor, lekin u partiyalar yo'q bo'lsa. Endi Kamoliddinda ijtimoiy davlat tushunchasiga O'zbekiston ijtimoiy davlat g'oyasini kiritamiz dedi prezident va bu masalaga men boshqa suhbatda ham tomoshabinning e'tiborini qaratishga harakat qildim. O'shanda aytdimki, ijtimoiy davlat o'zi har qanday davlat o'zi ijtimoiy hodisa, ijtimoiy davlatda endi, lekin iqtisodchilar, siyosatshunoslar ijtimoiy davlat degan tushunchaga ustiga juda og'ir yuk yuklaydi. Va prezident Mirziyoyev ham juda og'ir mas'uliyatni davlatni zimmasiga ortayapti. Prezidentni boshqa ijtimoiy yordamlarni qo'ya turaylik,
muhtojlarga uy muhtojlarni uy joy bilan ta'minlashni davlat o'z zimmasiga oladi degan gapi go'zal eshitiladi, lekin O'zbekiston iqtisodiyoti ko'tara oladimi deb boshqa bir suhbatdoshimga savol berdim-da. Mana shu yukni og'irligini siz qanchalik his qilasiz? Qarang-da, O'ktam aka. Birinchidan, davlat qo'lidagi bor yordamni bera oladi. Davlat o'zida yo'q yordamni bera olmaydi. Masalan, hozirgi birinchi konstitutsiya, 92-yilgi konstitutsiyaga ko'ra ham, mana ijtimoiy iste'mol savatchasi degan tushuncha bor. Lekin o'tgan 30 yilda bu amalga oshmadi, chunki davlatning bunday imkoniyati birinchidan bo'lmadi, ikkinchidan davlat mana shunday imkoniyat izlamadi. Mana faraz qiling, 2. jahon urushidan keyin mana Yevropa ittifoqi, hozirgi Yevropa ittifoqi yoki G'arbiy Yevropa tep-tekis bo'lganida qaysi davlatlar ijtimoiy himoyani o'zining gardaniga olgan bo'lsa va siyosiy partiyalar va siyosiy elita darajasida imkoniyat izlagan bo'lsa, har yili oz-ozdan o'sha ijtimoiy himoya paketini qo'shib bordi. Bu birinchi o'rinda Germaniya. Lekin Italiya bilan qiyoslaydigan bo'lsangiz, men bu masalalarni o'rganganman. Fransiyada o'sha sotsialistlar partiyasining ko'plab seminar treninglarida ishtirok etganman. Lekin Italiyada bular yo'q, mana shu. Mana shomash degan narsa yo'q yoki boshqa ijtimoiy paketlar yo'q, sababi Italiya intilmadi. O'zbekiston bu narsani bosqichma-bosqich qo'yib borsa, davlatning imkoniyatlari kengayaveradi. Mana Amerika yoki Angliyada ijtimoiy himoya darajasi past, lekin boy davlatlar bizda. Ya'ni milliy boylikdan, ya'ni davlat byudjetidan ajratilayotgan ijtimoiy himoyaga miqdorni qaraydigan bo'lsangiz, Amerikadan chekam. To'g'ri, koronavirus davrida bir necha trillion ajratildi, 3 tranş ajratildi, lekin pirovard maqsad ishlab chiqaruvchilarni qo'llash edi. Ya'ni bu yerda motiv boshqacha. Ya'ni quruq gap bo'lib qolmasmikin? Quruq gap bo'lib qolmasmikin degan bir tashvish bor xolos. Bu birinchidan, ikkinchidan-da o'sha agar konstitutsiyaga kiritib qo'yiladigan bo'lsa, yana puli borni tadbirkorni cho'ntagiga og'irlik qilmasmikin bu modda degan tashvish. Bu ikkinchi tashvish. Endi o'sha so'zning yonida, ijtimoiy davlat degan so'zning yonida huquqiy degan nomam bor, ya'ni talabam bor. Huquqiy davlatda tadbirkorga noqonuniy bosim bo'lmaydi. Hattoki soliqlar ham ratsional bo'lishi kerak. Va shuning uchun ham aytamanki, O'zbekiston ijtimoiy davlat bo'lmasa, biz mana shu asrning 2-yarmida juda ham katta qashshoqlik qatlamiga ega bo'lgan va qashshoqlik kambag'allik gravitatsiyasidan chiqa olmaydigan davlatga aylanib qolamiz. Bu xavfli masala bas. Ha, endi konstitutsiya ishlasa. Xo'p. Amaldagi konstitutsiyaning 29-chi moddasi fikrlash, so'z va e'tiqod erkinligi huquqlariga oid, bilasiz. Loyihada bu modda mana bu jumla bilan to'ldirilgan. Har kim internet jahon axborot tarmog'iga kirish va undan erkin foydalanish huquqiga ega. Bu gapni o'qishim bilanoq Jamoliddin gazetachi, jurnal, kitobchi degan istihzoli fikr keldi xayolimga. Yo, istihzo qilishim o'rinsizmi? Yo'q, o'rinli. Sababi, bilasizmi, konstitutsiyada fundamental qonun qoidalar nazarda tutilishi kerak. Ya'ni texnik masalalar emas. Va o'ylaymanki, bu yerda o'sha tashabbuskorlik komissiyasining tashabbuskorligi, ya'ni nima qo'shsak bo'larkin, demak, mana shuni ham qo'shib yuboraylik degan bir yondashuv sezilyapti-da. Ya'ni chiroyli ishdir. Internet o'qishga konstitutsiyada ruxsat berilishi endi qiziqda endi internet. Yo'q, masalan, o'ktam aka. Man qilinganda ham uni imkoni yo'qda bajarishni. Iloj yo'q. Aytaylik, man qildim ishni, deylik-da endi masalan. Uni ya'ni bu yerda yuridik bir nonsens vaziyat bu yerda. Yo, men kulyapman-ku, tomoshabindan uzr so'rayman agar og'ir botayotgan bo'lsa. Tasavvur qilinglar-da, tomoshabinlar. Konstitutsiyada har bir O'zbekiston fuqarosi gazeta o'qishga huquqi bor deb yozib qo'yishini qanchalik kulgili bo'lsa, menga hozir internetga oid qo'shimcha shunday kulgili ko'rinyapti. Xo'p, Kamoliddin, aytdim, bitta suhbatda o'zgartirish kiritilayotgan moddalarning barchasiga to'xtala olmaymiz dedim, biroq 90-chi moddaga kiritilayotgan o'zgartirish haqida indamay o'tib ketish mumkin emas.
Amaldagi konstitutsiyada O'zbekiston Respublikasi prezidenti 5 yil muddatga saylanishi belgilab qo'yilgan va bu muddatga 2 yil qo'shib uni 7 yil qilish taklif qilinyapti. 5 yillik muddatdan 7 yilligi nimasi bilan yaxshiroq? Buni hech kim tushuntirayotgani yo'q. Lekin boisini hamma tushunib turibdi. Biroq masalaning bu jihatini boshqa suhbatga qoldiraman Kamoliddin. Meni bugun boshqa masala. Bu taklif kimdan chiqqani qiziqtiryapti. Prezidentning 20-iyun kungi nutqida bunday taklif yo'q edi. Xabarlarga qaraganda Konstitutsiyaviy komissiya matbuot xizmati rahbari Odiljon Tojiyev 90-moddaning o'ziga 4017 ta taklif kelib tushganini, shundan 3029 tasi prezidentning saylanish muddatini 7 yil yoki undan ko'p muddatga o'zgartirish bilan bog'liq ekanini aytgan. Demak, tashabbus negadir birdaniga 3029 kishidan kallasiga birdan kelib qopdi-da boshiga. Birdaniga 3029 kishi shu 5 yilni 7 yil qilmasak bo'lmaydi, hech iloji yo'q deb o'ylab qopdi. Biroq qonunchilik tashabbusi bilan chiqish huquqi fuqarolarga berilmagan. Buni qanday tushunish mumkin? Qonunchilik tashabbusi yo'q. Xalqni 3029 vakili shu 5 yilni 7 yillik qilaylik desa, birdaniga konstitutsiyaviy komissiya shuni loyihaga kiritib qo'yibdi, shular aytyapti-yu deb. Xo'p, endi O'ktam aka qarang-da, mana odatda konstitutsion islohotlarda jamiyatga murojaat qilib, nima tashabbuslar bor deyiladi va u yerdagi g'oyalar yoki loyihalar yoki tashabbuslar faqatgina ma'lum bir sensdan o'tgandan keyin, aytaylik 100 mingta imzo to'plagandan keyin kuchga kiradi emas. Endi, ya'ni bu o'ylaymanki to'laqonli siyosiy yondashuv. Ya'ni siz qo'yayotgan huquqiy prizma orqali buni bunday o'lchab bo'lmaydi demoqchiman. Chunki unday bo'lsa qolganlarni ham o'sha sensdan o'tkazishga to'g'ri keladi. Hammasini, har birini. Yo'q, qolganlari qarang-da, qolgan takliflarni masalan 10 dan ortig'i 20 ga yaqinini prezident kiritdi. Qolganlarni masalan deputatlar kiritgandir, palata kiritgandir, lekin buni aniq tiniq aytishyapti, xalqning taklifi deyapti-da. Yo, endi qarang, doktor aka, bunday narsalar oldindan bo'lgan O'zbekiston tarixida. Birinchi 2002 yilda referendum orqali 5 yildan 7 yilga cho'zilgan edi va 2011 yilda qaytadan referendum orqali emas, o'sha konstitutsion ko'pchilik orqali, ya'ni 75% dan ko'proq bo'lsa qonunchilik palatasida konstitutsion ko'pchilik qonun kuchiga ega bo'ladi. Va mana shu konstitutsion ko'pchilik irodasi bilan yana 7 yildan 5 yilga tushirilgan edi 2011 yilda Karimovning taklifiga ko'ra. Karimov taklif qildi va qonunchilik konstitutsion qonunchilik shunga ovoz bergan edi. Endi o'ylaymanki, aslida bu g'oyaning, tashabbusning mualliflari o'sha konstitutsion sudda, konstitutsion komissiyada o'tirgan o'sha shaxslar bo'lishi kerak. Ya'ni uni rasmiylashtirish bu jamiyatning nomiga urg'u berilyapti. Lekin o'ylaymanki, asosiy shaxslar bu o'sha ma'lum bir senatorlar, ma'lum bir deputatlar va ma'lum bir siyosatchilar albatta. Xo'p. Nega 7 yil yaxshiroq 5 yildan ayting menga? Nimasi bilan? Meni shaxsan o'zim qarang, bu yerda meni o'zimning liberal demokratik qarashim hokimiyatning vakolati qisqa bo'ladigan bo'lsa va u tez almashinib turadigan bo'lsa, bu jamiyat uchun ham, davlatning taraqqiyoti uchun ham mutlaq foydali fenomen hisoblanadi. Lekin degan joylari bor. O'zbekistonda demokratik institutlar yo'q. Davlat institutlaridan ham faqatgina o'sha markaziy davlat institutlari ishlayapti. Bu prezidentlik instituti, ijroiya hokimiyati. Masalan, parlament yoki senat yoki sud tizimi hali to'laqonli, mustaqil, tizimli ishlay olmaydi hozir ham. Endi mana shunday paytda ma'lum bir ziddiyatlar paydo bo'lgandek ko'rinadi-da. Ya'niki hokimiyat koridorlarida siyosiy maqsadga muvofiqlik paydo bo'lgan bo'lishi mumkin. Chunki agar
avtoriter davlatlarda, tartımlarda biz yakında katlık avtoritarizm davranı boştan keçirdik. Yani bu yıldaki maksat 7 yıllık emas, uşa 2026 yılda yakınlaşırkendaki siyasi turbulentlik, siyasi zorluklarını tinçlendiriş, bartaralaştırış. Siyasi siyasi maksatça muvafıklık degen gapingiz to'g'riroq, aslida 5 mi, 7 mi, 6 mi hech qanaqa farqi yo'q o'zi aslida. Amerika prezidenti 4 yilga saylanadi. Men uchun qarang, endi men o'zimning shaxsiy fikrimda aytamanda. Mana birinchi, mana ikkinchi ma'muriyat Mirziyoyev birinchi vakolatini, birinchi muddatini o'zini vaqtida tugatdi. Va bu jamiyatga juda ham katta bir mujda berdi. Va jamiyatning juda ham kuchli bir ishonchi borki, ishonchi bor ediki va saqlanib qolyaptiki, hali yana kelajakda qandaydir islohotlar bo'ladi. Bir tomondan siyosiy vaziyat barqarorlashadi va ayni paytda tarixiy xotira uchun nimadir ishlar qilinadi degan umid albatta kuchli. Boyaroq xalq vakillarini qonunchilik tashabbus huquqi yo'q dedim. O'sha tashabbus huquqi kimlarga borligini bir eslab o'taylik. 83-chi modda. Qonunchilik tashabbusi huquqiga O'zbekiston Respublikasi prezidenti o'z davlat hokimiyatining oliy vakillik organi orqali Qoraqalpog'iston Respublikasi, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisining Qonunchilik palatasi deputatlari, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi, O'zbekiston Respublikasining Konstitutsiyaviy sudi, Oliy sudi bosh prokurori egadirlar. Yana shu ro'yxatda Konstitutsiyaviy sud ham bor. Bu organ ham qonunchilik tashabbusga egaligi hozirgina o'qiganimiz moddadan ko'rinib turibdi. Boz ustiga bu sudni konstitutsiyaning egasi, uning qo'riqchisi, soqchisi deyish mumkin. Konstitutsiyaviy sud to'g'risidagi qonunning 4-chi moddasida bunday deyilgan. 4-chi modda. Konstitutsiyaviy sudning vakolatlari. Konstitutsiyaviy sud O'zbekiston Respublikasi qonunlarining va O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi palatalari qarorlarining, O'zbekiston Respublikasi prezidenti farmonlari, qarorlari va farmoyishlarining, hukumat, mahalliy davlat hokimiyati organlari qarorlarining, O'zbekiston Respublikasi davlatlararo shartnomaviy va boshqa majburiyatlarining O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga muvofiqligini aniqlaydi. Uzun parcha o'qidik, lekin moddani o'zgartirish, qisqartirishning iloji yo'q. E'tibor bering, mutlaq takror aytaman, mutlaq barcha qonunlar, qarorlar, farmonlar, farmoyishlar va davlatlararo shartnomalarning konstitutsiyaga muvofiqligini aniqlaydigan organning o'zi qo'riqchisi bo'lgan konstitutsiya o'zgartirilayotgani yuzasidan biror bir xulosa berganini eshitganimiz yo'q. Nega shunday? Xo'p, bu an'ana O'zbekistonda birinchi ma'muriyat davrida shakllangan an'ana. Yaqinda bir suhbatlardan bittasida aytdim, O'zbekistonda konstitutsion sud bu hech kim kirmaydigan muzey deb atadim. Afsuski shundayligicha qolyapti. Chunki davlat organlarining barchasi to'laqonli ishlamasa, boshqa davlat organlariga, jumladan prezidentlik institutiga ham qo'shimcha tarixiy, siyosiy, ijtimoiy bosim kuchayib boraveradi. Agar konstitutsion sud o'zining faoliyatini samarali bajaradigan bo'lsa, jamiyatdagi muammolarni, huquqiy, siyosiy, ijtimoiy muammolarni kanallashtirishda ishtirok etadigan bo'lsa, bundan davlatchilik yutadi. Konstitutsion sudning ishlashi oliy hokimiyatga siyosiy bosim shakllantirmaydi aslida. Chunki yuridik tashkilot bu, yuridik, ya'ni u yerda huquqiy sovuqqonlik bo'lish kerak. Ular siyosat bilan qo'pol qilib aytganda ommaviy ehtiroslar bilan o'ynaydigan siyosat bilan shug'ullanmaydi. Ular xalqaro normada ko'radigan bo'lsak, xalqaro tajribada ko'radigan bo'lsak, konstitutsion sud juda ham vazmin, juda ham malakali va yuqori professional yuristlardan iborat bo'lgan bir palata hisoblanadi. Lekin O'zbekistonda ular mutlaq ko'rinmaydi. Misol uchun aytaman, mana Gruziya, kichik Gruziyada aholisi 3 milliondan biroz oshadi. Lekin o'tgan 21-yilda konstitutsion sudda 360 ta ish ko'rilgan. 21-yilda O'zbekistonda bitta dona ish ko'rilgan, ya'ni yetib borgan. Sababi O'zbekiston qonunchiligiga ko'ra
Qachon odamlar konstitutsion sudga murojaat qilish haqqi bor? Qachonki hamma instansiyalarni o'tib bo'lsa. Ya'ni tuman sudi, keyin viloyat sudi, keyin oxiri o'sha oliy sud, ana undan keyin konstitutsion sudga murojaat qilish haqqi, huquqi mavjud. Ya'ni jamiyat odamlar to'g'ridan-to'g'ri konstitutsion sudga murojaat qila olmaydi, birinchidan. Bir yilda bitta ish ko'rsa, bir yilda bitta ish ko'rsa, nima uchun oyoq olib o'tirishibdi ular? 9 kishimi? Konstitutsion sudda? Yo'q, O'zbekistonda 9 kishi ekanligidan xabarim yo'q, lekin ya'ni Amerikada oliy sudda 9 kishi. Tak. Endi O'zbekistonda oylik olishadi, chiroyli binoda o'tirishadi, komfortli hamma sharoitlar yaratilgan, lekin mana shunday. Yo'q, qarangda tomoshabinni tushunish uchun konstitutsiyani bitta xonada qamashganda uni eshigin tayiga konstitutsiyaviy sud deb sudyalarni qo'yib qo'yishgan o'shini himoya qilish uchun. Ichkarida boshqalar konstitutsiyani o'zgartiryapti, bularning ishi yo'q. Shunisini aytmoqchiman xolos. Xo'p. Suhbatni endi qarang. Ya'ni O'zbekistonda davlat institutlari, ayniqsa sud tizimi hali mustaqil fikrlash va malakali ishlashga intilayotgan ham yo'q. Aynan mana shu konstitutsion sud misolida, timsolida. Ya'ni oddiy bir savolda, masalan, agar O'zbekistonni mana qattiq avtoritarizmni boshdan kechirdik, hali ham to'liq demokratiya bo'lganimiz yo'q. Lekin konstitutsion sud hozir mustaqil va malakali ishlaydigan bo'lsa, hokimiyatga qanday siyosiy muammo shakllantiradi? Hech qanday. Xo'p. Hech qanday. Lekin ishlashmaydi. Lekin ishlamay o'tirish yaxshiroq. İşlegenden işlemeyen yaşırak. O şey yukarıda ettim, inerciye var ve siyasi madeniyet var da mesela. Ya bak, ikinci Mart'ta ayeti yapsız, o şey inersiyon tafakkür mü, ya ki tafakkürsüzlik mi? Çünkü karayın, konstitutsiyavi islahatlarını 30 yıldan beri konstitutsiyanın üstünde oturduğun adam başkarı yaptı. Bana, karayın, O'zbekistonda mana shu konstitutsion tizimning konstitutsion sudning shakllanishi ham ularni mana shunday bir jur'atli va faol ishlashiga ba'zan taqozo ham qilmaydi. Mana o'sha rais bir vaqtlar senator bo'lgan va ya'ni undan oldin ijroiy hokimiyat tizimida bo'lgan. Ya'ni bizda hokimiyatlarning bo'linishi ma'lum bir pallaga, ma'lum bir kunga borganda shunday bo'linishi formal ko'rinib turadi, lekin ularning rokirovkasi bir-biridan bir joydan ikkinchi joyga o'tib ishlashi. Bugun senat, ertaga prokuror, bugun aytaylik davlat xavfsizlik xizmatining ofitseri, ertaga sudya. Mana shunday holatlar afsuski davom etyapti. Ya'ni bitta sohadan chiqmaslik bir siyosiy an'anasi shakllangani yo'q. Va mana shu sohalarni imkon qadar mustaqil qilsak, bu davlatning o'ziga foyda bo'ladi. Hokimiyatga zo'riqish bo'lmaydi. Chunki siyosiy madaniyati yuqori bo'lgan shaxslar uni yuridik va siyosiy tilda oliy hokimiyatga, prezidentga, premyer ministrga, qolgan ijroiy hokimiyatdagi shaxslarga chiroyli tushuntirib bera oladi va shuning uchun to'qnashuvlarning oldi olinadi degan narsani tushunish va tushuntirishga bir intilish ham yo'qda. Masalan, Amerikada yoki Fransiyada sudyalar bilan prezident ertalabdan kechgacha urushib yotmaydi. Juda ham chiroyli muloqot. Ba'zan to'qnashuvlar bo'ladi, ba'zan debatlar bo'ladi, lekin 80-90% munosabatlar oddiy chiroyli dialog, huquqiy va siyosiy dialog. Mana shu dialogni kiritish kerak, lekin afsuski bu kiritilmayapti. Xo'p, Jamoliddin, suhbatni yana 90-chi moddaga burmoqchiman. 25 iyunda Facebookingizda e'lon qilgan postingizda agar Shavkat Mirziyoyev o'z vakolatlarini uzaytiradigan bo'lsa, O'zbekiston Karimov davridagi kabi qattiq avtoritarizmga, diktaturaga aniq qaytadi degan fikrdagilarga javoban bunday yozdingiz. Ikkinchi ma'muriyatning boshqaruv stili shakllanib bo'lgan. Endi u inqilobiy o'zgarmaydi. Demakki, shu paytgacha yo'l qo'yilmagan qattiq avtoritarizmga, diktaturaga qaytilmaydi. Bu borada tushkunlikka tushish kerak emas. Jamoliddin, bu siyosatshunoslik ilmidan kelib chiqqan fikrmi yoki shunchaki sizni optimizmingiz mi? Ikkalasi ham. Sababi siyosatshunoslikda har bitta boshqaruv va boshqaruvning markaziy shaxslari tahlil qilinadi. Ya'ni bu yerda shaxslar mavjud, ularning tafakkuri mavjud va bu tafakkur shakllari bo'lgan. Ya'ni ko'pchilik aytadi-da, Karim 99-yil portlashlardan keyin o'zgardi deb. Yo'q.
Karim hokimiyatga kelganida, masalan, o'sha 90-yillarning boshida umrining oxirigacha hokimiyatda qolishini bilardi. U muxolifatga, so'z erkinligiga, boshqalarning fikriga bir soat toqat qilgan emas. U tanqidni O'zbekistonning ichida bir soat ko'tara olgan emas. Gorbachevdan hokimiyatni olishi bilanoq qattiq avtoritarizmni o'rnatdi. Lekin bu avtoritarizm yillar o'tgan sayin borgan sari qattiqlashib bordi. Masalan, 99-yil, 2005-yil va undan keyingi holatlar borgan sari uning rangi to'qqizil va qoramtir bo'lib bordi. Endi ikkinchi ma'muriyatda boshqa tafakkur bor. Biz o'sha qattiq avtoritarizmga to'yingan davrni boshdan kechirdik va men o'zimni ishongan narsalarimni yozdimki, yo'q. Bu yerda ma'lum bir maqsadga muvofiqliklar bor, lekin diktaturaga qaytish uchun qilinayotgan ishlar emas. Chunki diktaturaga, qattiq avtoritarizmga qaytish birinchidan hokimiyatning o'zini manfaatiga to'g'ri kelmaydi. Investitsiyalar uchun, O'zbekistonning global reputatsiyasi uchun. Mana hozir Markaziy Osiyoda juda ham geosiyosiy tang vaziyat. Ya'ni agar biz qattiq avtoritarizmga qaytadigan bo'lsak, Xitoy bilan Rossiyaning izbiga tushib qolamiz. Xalqaro savdo tashkilotiga kira olmay qolamiz. G'arb bilan, Yevropa bilan, Amerika bilan munosabatlarimiz shu zahoti to'xtaydi. Bu ma'muriyatga hech qachon kerak emas. Ya'ni ma'muriyatga aksincha mana shu ikki tomondan bo'layotgan geosiyosiy bosimni yumshatish va vaziyatdan chiqib ketishga intilish kuchli. Ichki siyosatda ham xuddi shunday. Ya'ni so'z erkinligiga botovlar deb o'ylamayman. Ya'ni bu yerda ma'lum bir bozalar bor. Ya'ni bu yerda o'sha liberal demokratik idealizm yo'q. Bu narsa yo'q. Boshdan bo'lgani yo'q. Lekin ayni paytda qattiq avtoritarizmga qaytish, repressiyalar mashinasini qaytadan ishlatish u narsa ham bo'lmaydi deb aniq ishonaman. Rahmat Kamoliddin, optimizmingizga havasim keldi. Siyosatshunos Kamoliddin Rabbimov bilan Ozod Nazarda suhbatlashdik. Suhbatni men Sarvar Usmon olib bordim. Ko'rishguncha.